Bazı adamlar tili bilen yuradı. Bir kişi rümol üresa, namozga kırsa, darrav onun hakkıya noto'g'ri gaplarını gapiradi. Bir adam namoz o'qsa, namoz o'qib masjidlarga kelsa, darrav onu orqasidan gapiradilar. Bilamiz, nima qilib yurgandi, shu paytgacha to'ymay-to'y yurgandi, shu paytgacha ichib yurardi, shu paytgacha so'kib yurardi va hokazo buhtonu tuhmatlarini qiladilar. Vaholanki uni hisob kitobi bizga emas. Uni mezonda amallarini o'lchash bizga emas, Allohga. Alloh o'zi biladi. Bandasiga Alloh hidoyat bergan bo'lsa, tavfiq bergan bo'lsa, bandasini to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lsa, Allohga hamd aytaylik. Havas qilaylik. Alhamdulillah. Masjidga boradigan bo'libdi. Bizga ham Alloh nasib qilsin deylik. O'zimizga tavfiq so'raylik. To' birovni ayblaguncha. Yo bir ayol ro'mol o'rasa, bir hijobga kirib, bir to'g'ri yo'lga tushsa, darrov aytishadi. Bu ro'moliga ishonmang, bu ro'molliklarga ishonmang va hokazo deyishadi. Alloh panoh bersin. Olimlar aytadilar, kimiki pokdoman ayollarga, ro'molli ayollarga tosh otadigan bo'lsa, til tegizadigan bo'lsa, avlodidan Alloh to buzuq ayol chiqarmasa, uni jonini olmaydi dedilar. Alloh panoh bersin.